Salom hammaga, xayrli kun, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bizada yangiliklar: fiksator. Rosa yaxshi ko'rishadi-ku fiksator ishlatishni. Qoshga laminatsiya effektini berar ekan. Demak, уже ko'chada laminatsiya qilmaymiz. Nechi pul laminatsiya? 200 mingmi? 200 minglik laminatsiyamizni uy sharoitida o'zingiz qila olasiz. Qaranglar, qanaqa zo'r ekan. Mana artikul aytaman: 5021, 5021 fiksatorimiz. Demak, ochamiz, mana bu yerda gel bo'ladi. Bundoq qilib qoshimizni tarab qo'ysak, laminatsiya effektini beradigan fiksator. Keyin mana pomadalarimiz bor edi, esinglardami? Стойкий pomada. Mani o'rtoqlarim ham ishlatishadi bundan. Lavda yo'qdek turadi, chiqmaydi, yuqmaydi hech qayerga. Shunaqa zo'r pomadalar, yangi ranglari chiqibdi, qo'yaman, xudo xohlasa, ko'rasizlar. Стойкости gap bo'lishi mumkin emas, judayam zo'r turadi, lavda yo'qdek приятный pomada.